Farzandni gapirganlar hukamolar. 5 toifa farzand bor ekan. Xohlang, xohlamang mana shu 5 tani bittasiga bittamiz to'g'ri kelamiz. Bu menga taalluqli gap emas ekan demanglar. Hammamizga tegishli narsa. Hukamolar aytibdilar, farzandlar 5 toifa bo'ladi debdilar. Birinchi farzand toifasi ota-onani buyurgan birorta ishini qilmas ekan. Kimga kerak bunaqa farzand? Kim Xudodan shunaqa farzand so'ragan? Parvardigor, menga bir farzand bergin-u, birorta ishda menga itoat qilmasin, meni aytganimni qilmasin deb so'ragan mard bormi shu yerda? Yo'q. Solih va soliha farzand ato qilgin deb so'raladi duolarda. Birinchi toifa farzand ota-onani buyurganini mutlaq qilmas ekan. Oqlikni ulamolarimiz 36 toifasini sanabdilar. Farzandni ota-onaga oq bo'lish turini 36 turi bor ekan. O'shani birinchi toifasi, birinchi pag'onasi oqlikni. Farzandni yomonligidan ota-onani ko'ziga yosh kelib, kiprigini tagi nam bo'lib qolsa oq bo'lar ekan farzand ota-onaga. Ikkinchi toifa farzand ota-onani buyurganini qilar ekan, lekin zo'rma zo'rakay qilar ekan, majbur qilar ekan. Ish buyurganini o'zidayoq burnini tirishtirib, yuzini tirishtirib, ish